Adasi, assalomu alaykum, ovqat tayyor, kelib qolasizmi? O'tirmisiz kutib yemasdan? Hozir boraman. Bir soatga ishim qoldi. Nima? Bir soat? Bolani qorni och, kutmaymi sizni? Biz o'zimiz yeyveramiz, kelib isitib olasiz. Bola, Adilani ko'rdinglarmi, qanaqa insonligini? Yana qiling qilingmish. Vaqti yo'q, xuddi bingo, bilasizlarmi? Sizlarga olasiga vaqt ajrata olmaydi bu. Man xudbin emasman. Sizlar ovqatinglarni vaqtida yeyishinglar uchun, oilam ovqatini vaqtida yeyish uchun man talab kam qilmagan insonman, man xudbin emasman. O'zi ishlashga loyiq bo'lib turib, ayolini ko'chaga chiqarib qo'yganlar xudbin, man xudbin emasman. Farzandlarini ko'chaga tashlab boqmayotganlar xudbin, man xudbin emasman. Man xudbin emasman. Hamma ona sevgisi haqida gapiradi, lekin hech kim otani qurbonligi haqida hech kim gapirmaydi. Oilasini boqayotgan erkak hech qachon xudbin bo'lmaydi. Man xudbin emasman.